o'qituvchilikka qadam qo'yayotganlada o'zi qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan birinchi shaxsan men uyda dars berishni boshlaganman mm -hmm. birinchi uyda dars berganimda bolalar uyda kelardi hattoki doska ham bo'lmagan uyda shu bitta one to one ishlab mm -hmm. tushuntirib berganman va birinchi bola uh, to'lov qilganda man uyga hozir shogirdlarga ham aytaman non go'sht olib kelib keyin birinchi doskani olib birinchi doskada yozgan narsam in the the name of Allah, the beneficent, the ya'ni bismillahi rohmanir rohim deb yozganman e, sharoit bo'lmagan oddiy doska bo'lmagan partachalar stulchalar konditsioner bo'lmagan panishmentimiz bo'lgan kim u ishini kelmasa oddiy pechkamiz bo'lardi uyda mm -hmm. podvalga borib nimalarni yog'ochlarni maydalab u ishini qilmagan bola <laughs> gaz qo'yardi bosqlarnhun <laughs> <laughs> ha <laughs> boshqalarni isitish uchun shunaqa qilganmiz boshida hozir sharoitni qarang Ha. lekin baribir farqi bor biz shunaqa sharoit yaxshilanib ketyapti lekin bizni yoshlarimiz shu sharoitga mosmi degan savol ham paydo bo'ladi ba'zi payt chunki o'sha paytdagi bolalarni intilishi nima deydi burning design umuman boshqacha bo'lgan ich ichidan harakat harakati boshqacha bo'lgan hozir shuncha sharoit bor lekin baribir ozgina ko'rishimiz mumkin dangasalikni telefon uchun boshqa narsa uchun